Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Bugun biz asal o'yindamiz. Oxirgi stajiga borishga harakat qilamiz. Barchaga like bosib obuna bo'lasizlar. Bugun ko'p aytaman, like bosib obuna bo'lamiz. Buni sababi ko'p kamroq obunachi kelyapti. Hozir 19 tamiz, 100 ta bo'lsa yaxshi, ko'proq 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 like bosinglar, ko'proq ko'proq obuna bo'linglar. Agar shu oxirigacha borsak, nimadir chiqadi, labirintmi, nimadir chiqadi. Kimlardir telefon, YouTubedan ko'rib qolganman. Hozir shu yerdan tugatsak, like bosib obuna bo'lasizlar. Hozir jonimiz ham kam turibdi. Robux shoplar kerak bo'lsa, shunaqa chiroyli skinlar kerak bo'lsa, Donat Robux bor. Donat Robuxdan zo'ri yo'q. Telegramdan tashlaysizlar. Mana hozir mana ani ani yodlab olgan bitta odam o'shanda yurgan. O'shanda o'rganganman. Men ham hozir boramiz oxiriga. Bu videoga like bosing, obuna bo'ling. Va biz keldik. Hozir boramiz. Hozir 200 ga sovrinni olamiz. Agar omad